Assalomu alaykum, Chimyon O'z kanalining aziz obunachilari, uzoqdan bizni kuzatib borayotgan birodarlar. Barchalaringizga 30-sentyabr Saydul Ayyom juma kuni muborak va barakatli bo'lsin. Hop, 22-yil Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Kallelim mahallasidamiz sotiladigan 4 dona sigir bor ekan mana. Bari ena bola. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsalar, yoqmasa dizlak bosib savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmonlar ekraningizda o'ng tomonda turgan qizil pachchasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Sog'ib, yengil-yengil sog'ib ko'rsatib beraveramiz. G'ulom aka, narxni zo'r aytasiz, sotilayotgan qilib, aka. Gumurlatib narx aytasiz, yopishtirib. Mana, rin sigir. Bo'ylari 1 metr 20 santimetr shunaqa. Bolasi mana bumi? Nechi kunlik bo'ldi bolasi? 2 oylikdan o'tdimi? 2 oylikdan o'tdi bolasi. 2 yarim oylik, 3 oylik mana. Sigir o'zi mana. Qora ola variantidan. 1 kunlik nomoshga qo'yildi. 1 kun, 1 kunlik. Ha, o'zi 1 sotka bo'ldi mana. 1 sotka. Nechta sut beradi? 7 litr, 8 litr suti bor. 7 litr, 8 litr suti bor. Saqirga tushishi. Qorinda yo'q, xudo xolasa 4-tinchisi. Qochsa, qochgan bo'lsa. Ajab emas. Xudo bergan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Tushovlari yo'q, yeb ichi joyida, sog'lom a. Xo'p, narxi nech bil narxi? 3 million so'm chichagami bor aka? Bolasidan ovoz 13 million ozgina kam bor. 8 litr, 7 litr sut beradi deyapti. Bolasi mana katta bo'lib qolgan mana, ko'ringlar. 13 million kami bor. Ozgina emas, xullas kami bor bu. Bu sigirlarda ham bolasi katta bo'lib qolgan ekan-a. Uniki ham 3 oylikka ketyapti. Enasi bo'lgasmi? Dargimon bu. Noma'lum. Noma'lum. Bu ham 8 litr sutga. Bu nechinchi bolasi? 3-chi qorin bu ham. 3-chi qorin-a bu ham. Shu bolalari ham. Qani? Nari tomondan. Buni nari tomondan ham ko'rsatay-chi. Qimlatmay turavering. Bolasini olib ketsinmi? Ha, mayli, turarsin bolasi. Bolasi katta ekan-ku. Bu ham 8 litr sut beradi-a. Yaxshi sigir ekan, ko'rsatmas. Xo'p. Bolasini olib borganimizni ko'rsatadi. Bolasi zo'r ekan haqiqatda. Qaymoqli aka, rosa qaymoqli. Sigirda buni bo'yi 1 metr 30 santimetr shuni yongiladi. To'xtang, bolasini yaqindan ko'rsatib olay, qo'shib turing. Cho'chitib turing-da. Mana xonasini qarang. 3 oylik bo'ldimi bolasi? Shunaqa, 2 yarim 3 oylik. Mana bolasi katta bo'lib qolgan. Juda chiroyli sigir bo'ladi bolasi. Oq yelin bo'ladi mana. Aytganimdek oq yelin ekan-a. Yelinlari oq yelin. Juda yaxshi sigir bo'ladi. Bu narxi nechi bil? Yengirami? 13 million ozgina. Bu ham 13 million kami bor. Kelishgan xonasi bor. 8 litrdan sutga. 8 litrdan sutga. Hisob. Bo'ldi. Mana yoshroq ekan-a? Bu ikkinchi tug'ish aka. Ikkinchisiga bolasi qonadi. Nechi kunlik bo'ldi buni bolasi? Bir haftalik mana ko'rsatib qo'y. Kindigi tushmabdi? Kindigi tushgan yo'q. Yelin oq yelin. Tushovi yo'q. A? Qaymoq ko'p variantidan. Kim so'rayapti bilmaydi. Kim so'rayapti? Erkak kishi, ayol kishi tanlamaydi. Bo'ylari ikkovidan ham balandroq. 1 metr 35 santimetr. Shuni yo'yildi. Shunda shuni chiqqani ko'raylik-chi. Ha? Yaxshi sigir ekan mana, uzoqdan ko'rsatsa yaxshi chiqadi mana. Ha, mana. Bolasini ham olib keldik. Buni suti nechta? 12 litr beryapti. 10 tagasini unga beraveraman. 10 litrga berilaveradi. 12 litr beryapti deng. Qaymoq ko'p variantidan, a? Qaymoq ko'p variantidan. Arqalar tikka. Yaxshi. Qirg'iziston paroda. Rangi jigar rang deydimi, nima deydi, shunaqa? Bolasi nechi kunlik dedingiz? 8 kunlik dedingiz, a? 7 kunlik, ha. Narxi nechi bil narxi? Yopishtiring. Narxi 15 million 500 ming ozgina kam bor. Yopishtiring, g'ulom aka. Kami bor, aytgan yolishmayapti. Yo, bo'ldi, xo'p. Kami bor, aka. Ey, g'ulom aka. 5-6 ozgina tushing, ya, bo'ldi, baxshi nima deganim yo'q. Molga gap yo'q ekan, ko'z tegmasin. Mol, mana suti ham chiqyapti. Nima degani? Maqtashdi, qo'yillatyapmiz.
Narxini ham qo'yladinglar, to'g'rimi? Voy. Qo'rqib ketdimi? Aka, bolani qarang, faqat bir go'zal. Bolasi ham yomon bas, zo'r. Bolasi qo'nadi, aka. Xullas, yengil qilib berasa, qattiqlik qilmaysa telefon qilganga. Qattiqlik qilmaydi, birodarlar, narx muhim bas. Bemalol telefon qilib tortishib olaverasiz, vodiy bo'lib dastavkasi bes bilan. Ikkinchisi dedingiz, ha? Ikkinchi qorni, aka. Ikkinchisi. Gap yo'q. Bu nima, gallanmi? Rossiyskiymi? Bu rossiyskiymi? E qadidan farq qiladi, birodarlar, qaranglar. Katta bo'lsa 3 kilo variant. Ha. Gallan katta bo'ladi, ha? Gallan katta bo'ladi. Oyoq og'rimaydi, aka. Oyoq og'rimaydiganidan, aka. Ko'rib olinglar uni. Nechta sut beryapti bu? 4 litr sut beradi. Bolasini ko'rsatib olay, to'xtab turing. Bolasi 20 kunlik. 20 kunlik, onaji. Yaxshi berdi bolani, orqasi tikka qarang. Onajini orqasi tikka tiz o'tishadi, xudo xolasi. Mana sigir. Bo'ylari 1.5 metr. 1.5 metr deb qo'yaq, yaqa-baqa qilmasdan. Nechta sut dedingiz? 14 litr, 13 litr sut beradi. 13 litr, 14 litr. Nechinchi bolasi? Ikkinchi qora. Ikkinchi qora. Birodarlar, gallanmi, golishtenmi, nima dedingiz ana? Rossiyskiy dedingiz. Gibrid variantidan. Rossiyskiy paroda bilan golishten chatishgan ekan. Ayaqlari og'rimaydi, sog'lomligi joyida, emlamalari qilingan. Sigirlar ko'rdilaringmi, to'ralasini ham. Xo'p, yuvashligi joyida. Narxi nech pul narxi? Narxi 17 million chekami bor ekan. 17 million kami bor. Kelishgan xonasi bor. Dastavkasi qatga do'n? Vodiy bo'yla, ikkita yanga Toshkentga kerak. Ikkita jubbini olganga Toshkentga do'n, ha? Mana shunaqa. Toshkentga do'r bes pulni olib berishadi. Şimdi şimdi ağzı idire yedirip de soğuk kursatı veremize idire orayım bir baştan. İki dikten idire orayla soğuk taşıyemiz der o. Bana. Radarlar üçele sigirdi idireş başlandı. Üçele aslında. Bara var ki soğukamız mı üçüyor musun? Bulu ulan. Kemirin soğuşu. Kemirin soğuşu oynuyor da kendimizde. Sigirni qarang. Ashini olam ekan. Ashini yengiroq qilasiz? Kelishib beraman. Ha? Mana qarang, yengiroq qilasiz shu sigirda. Mana sen soqishni boshladim. Bismillahirrohmanirrohim. Barakasin deb. Sog' bo'lingiz. O. Shuni qarang, changini chiqarmadingiz siz. 13 million mi dekan mana uni ham? Ha, bolasi katta, 13 million qolgan. Buni bolasining ovoz buniki ham 13 million kami bor. Mana bu. Kelishtirasiz aka? Mana, yer ekalasini sog'inchi. Bir ekalasini. Yuvashligiga gap yo'q, ko'rsatmasin. Mana. Tamog'i ham jichak ham qizil. Voqaydigan sigir bo'ladi mana shular, xudo xolasa. Yaxshi, ikkinchisiga bo'lsa inshaalloh xudo xolasa ko'p yillar xizmatlaringni qilaman. Yaxshi yedirib tursalaring. Hali nima deydi? Yaxshi bo'ladi demoqchiman, xudo xolasa. Yebichisiga, sog'ligiga, yuvashligiga garantiya beramiz. Bo'laver. Bağam to'ldirib qo'yib, video düzganim yo'q mana. Video düzganim yo'q, gumur-gumur bo'lyapti mana. Ashu bolasini olsam yaxshi. Puli yengil qilib, kelishsalar ham berib beradi. Zakalat tashlaysiz, 1 million, 2 million tashlaysiz. Shunday, xudo xolasa. Qarabsizki. Molxonangizga belab chiqib qolgan, beraverasiz. Bo'ylan yotib qo'yay mana bu bo'yi. 1 metr 35 santimetr shunaqa mana buni bo'yi. 12 30, 12 20. Mana endi bu gibridniki 1.5 metr.
O toldur var diyeceğim. Pakra var bile mi? Kuyulas mı? Buladı mı? Bir mahalli tutar. Kaç mı oldu? Suriye metreli pakraşı. Bolası hem kolye, bolası hem yemi yaptı. 3-4 litre tükü tüymedi onu böyle. Tamam, bol anı kanı. Kötü tali kanı. 3-4 litre tükü tüymedi. Aynen Allah, bak o teki. Zor sigir oladı maş. Ya çoşup geldi. Birinci oran bana. Galip, birinci oran bana. Bir mahalli tutar. 4 litre değil ya. Bun. Koy ver onu. Bolas katta qoldi. Ha idiring. Uzgani mi o video adam? Ushlab turayman. Kupiga. Bunu idiryapmiz. Gibrid. Buldu mu kulağım aka? Sizki buldu mu? Aka 5 litre su oldu. Oldu kısa. 6 litrelik bakır var, 7 litrelik. 8 litrelik kora plasmasa bakır var var ki. Kottas da mı? Kottas. Zahin ona gidin, zahin stik, ben suyu biraz bakar mı? Hadi tip taşıysam kıştım. Kemaz bozu gitsem kıştım. Akımaydı o pakır. Maşikel az. Buldu. Duru ne? Bor, bor sütü bor lan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hani? Yoruk. Pakır yırtar değil mi? Gümürlasın ki. Ona sigir atatı ne? O şovan yül velasız. Ayol kişinin parmakları bile, erkek kişinin parmağının farkı var, doğru mu? Hınca elinde mi durup diyorum, sigir? Rahmet deyip soğuyun. Bu ne işte süt geldi? 13'te 10 tuttu. Buldu mu sizinki? Ha, buldu mu orası yok olsun. Alo, yaxshi. Ko'sta emas mana sigir. Xudo xolasa kelajakli sigir bo'ladi. Ya'ni yangi bolasiga novvoslar tug'ib bersa, qaymoqni olib mazza qilasiz. Bo'ldi. Qara, oyog'ini sekin ko'tarib beryapti. Bo'ldi, g'ulom aka. Bo'ldi, aka. Sen quymaysizmi uningga? 12 ta deysiz ha? 12 ta 10 ta garantiyaga beraman. 12 litr. Shunaqa bo'lsa 12 litr beraman. Birodarlar, bemalol telefon qilib tortishib, talashib olaverasizlar. 16 litrli bochka. To'kilib ketmasin. Bo'ldi, bo'ldi to'kilib. To'ldi aka 16 litr. Mana shu uchovida to'ldi da xullas. Mana shu uchalasini. Radarlar, gaplarımızga e'tibor beringlar. Molni bo'yini, sigirlarni bo'yini taxminan aytib ketyapman. Taxminan 5 cm, 10 cm avvalgi bo'lsa kerak. Shunga e'tibor bersalaring, haligi kamerada qana ko'rinadi. Tugatdik-ku. Mana 7 litr, xudo xolasa. Nima deydi? Kamerada qana ko'rinadi bilmayman-da. O'shaning uchun taxminan aytib ketyapmiz. Telefon raqamlari 90li shunaqamidi? 90li 531 55 66. 7 tadan 7 tadan sutga beriladi, 12 ta sutga beriladi. Bu ham 12 ta? 13 ta, 13 taga olasizmi? 13 taga. Yengilroq qilasizlar shu ikkovini, g'ulom aka. Mana shu narx aytilaveradi, tortib talashib olaverasizlar birodarlar. Narx aytilayotgan narx muhim emas, hech qachon muhim emas. Bozorda ham o'zi anaqa hamma osmondan narx aytyapti hozir. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang. Unutmang, biz yana uchrashamiz.